الخطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا ولا تجعل علينا حجة يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية منا إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمة. Xo'p, ixtikor degan masala bor. Ixtikor o'sha mulkni bosib qo'yib, qimmat bo'lganda sotishlik to'g'risiga aytiladi. U faqat xalq ehtiyoji, zaruriy ehtiyoji bo'lgan narsalarga aytiladi. Masalan, bug'doy, arpa, shakar, yog', un. Bular zaruriy narsalar. Bularsiz insonning hayoti o'tmaydi. Lekin shiqirga o'xshagan, g'ishtga o'xshagan, semenga o'xshagan narsalar haqida unaqa ixtikor bizning maqsadda ixtikor bo'lmaydi. Uni olib qo'yib, qimmat bo'lsa sotaman desa zarari yo'q uni. Ular unaqa narsalarga kirmaydi. Faqat odamdagi zaruriy narsalar to'g'risida kiradi. Boshqa mazhab ulamolar aytadiki, nima zaruriy bo'lsa, o'sha ixtikorga kirib qolaveradi. Masalan, bir yilda deylik, faqat shipir zarur bo'lib qoldi. Usiz hayot o'tmaydigan bo'lib qolsa, u ham kiradi. Lekin bizning mazhabda yo'q, u aslida ixtikor usiz yashab bo'lmaydigan narsalar to'g'risida kelgan. Shakarni olib qo'yib, qimmat bo'lsa sotaman, bug'doyni olib qo'yib, qimmat bo'lsa sotaman desa bo'lmaydi. Lekin dehqon mustasno. Dehqon o'zi masalan bug'doyni ekdi, o'rgan zot sotaman desa arzon. U o'rgan zot sotsa zarar ham ko'radi. U olib qo'yib sot, ya'ni pulga olib qo'yib, qimmat bo'lsa sotaman demayapti. U faqat mehnatini evaziga, manfaatiga ko'proqqa foyda olish uchun sotsa bo'ladi. Dehqonniki zarurat yuzasidan joiz deydi, lekin dehqon ham o'ziga bemalol bo'lsa va xalq qiynalib turgan bo'lsa, u ham tezda sotishligi talab qilinadi. Ixtiqor masalasi shunaqa. Hozir savolni sanaqa berdilar. Ana masalan bir narsa narxib 1 milliondan turibdi. Ana bizda shamol bo'ldi-ku. Magazinlar uchib ketdi. Bir joyga. Ki magazinlarda suvni ko'tardi. Uni 15-20 minggacha ustiga qo'yib, vaziyatdan foydalanish. O'sha tashkil. O'sha ma'noni berdi. Uni endi to'samaysizdi. Endi to'samaysizdi. Uni insofga topshiriladi. Masalan, shariat harom degan narsa bor. Bu hamma bir xil bo'ldi. Masalan, bug'doyni olib qo'yib, ustiga pul minganda sotaman deish mutlaq harom. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Lekin hammani shipiri sindi, shipirda suniy oshirib yubordi desa, u yog'i nima bo'ladi? Insofga qaraladi. Unda insof talab qilinadi. Sen insof qilgin, qalb qiynalib turibdi, ustiga qo'yib yubormagin deyiladi. U insofsizmanman desa, bir narsa deya olmaysiz. U shar'an harom emasdi u. Insof. Insof bersin deydi. O'zi savdogarni insofligi barakali bo'ladi. Savdogar iloji bo'lsa qarshi tomonning foydasini o'ylasa barakali bo'ladi. Faqat o'zini o'ylayversa, nima bo'lsa ham menga kel, menga kel qilaversa foyda bo'lmaydi. Abu Hanifa rahimahullohni kasblari tijoratchi bo'lgan. Kiyim, kechak, material shunga o'xshagan narsa sotganlar. Bir ayol kelib Abu Hanifadan ko'ylak oladi. Kiyim. Oladida olayotganda aytadiki, shuni deydi, yo'q, Abu Hanifani oldinlariga ko'ylak olib keladi, material. Shuni deydi, olib qoling siz deydi. Deganda qancha beray desa 100 deydi. Deganda bu qimmatroq turadi deydi. Desa 200 bering bo'lmasa deydi. Desa undan ham qimmat turadi bu. Bo'lmasa 300 bering deydi. Undan ham qimmat turadi.
deganda haligi ayol aytadiki, siz deydi meni masxara qilmayapsizmi deydi. Hazillashmayapsizmi? Yo, mendan hazillashaman. Buni birorta bozorga olib borganda mana shu materialni biladigan, tushunadigan odamdan so'ra narxini. Aniq narxini bilgin, keyin o'shanga olib qolaman. Borib so'rasa 500 ga baholaydi. Kelib 500 sanab olib qoladi. Savdogar shunaqa bo'lishi kerak. Ya'ni qarshi tarafni ehtiyojidan foydalanib qolishlik insof, muruvvat doirasiga kirmaydi. Osob qolaveradi, 100 beringdi, rozi bo'lib turibdi. 100 ga oling desa osal bo'laveradi o'sha yerda. Hech kim u kishini ta'na qilmaydi, qoziga shikoyat qilsa, o'zing sotibsan-ku deydi. 100 ga olib 600 ga sotsa, 6 barobar ustiga qo'yib tashayapti, sota olaydi. Lekin Abu Hanifani insoflari bu qimmat turadi. Sen buni haqiqiy egasidan narxini bilib ki deganlar. O zamonning tijoratchilari, ya'ni Abu Hanifaning tijorat madaniyatlari Abu Bakr Siddiq tijorat madaniyatlariga o'xshagan. Sahobani axloqi bo'lgan. Bugun g'irt teskarisi yo'q. 500 lik narsani qancha bo'ldi desa 50 tursa kerak. Keyin bozorga kirishda ham dehqon bechoralar to bozorga kirguncha yo'l-yo'lakay uni talab tortishib, savdogarlarni yulib yulqab bir yillik bechora mehnatini oyoq osti qilib yerga urib, ottirib, savdogar foyda qiladi, dehqon bechora pulini chiqaramasdan sotganiga qursa, bo'lmasa sottirmaydi suni. Mana ular yaxshi emas, nojoiz narsalar. O'sha payg'ambar alayhisalomda sahih rivoyat bor, dehqonni bozorga kirmasdan ko'chada narsasini olish joiz emas. Dehqon bozorga kirsin, ko'rsin narxi. Aniq narxi bilib, keyin savdo qilsin. Shunda aldanmaydi. O'rtada anaqa ham bo'lmaydi haligi. Nizo ham chiqmaydi, noinsoflik ham bo'lmaydi. O'shaning uchun aytilgan savdo kitobi taqvo kitobi aslida. Savdo bilan shug'ullanadigan odam taqvodor bo'lishi kerak. Chunki naqd bilan nasiya yonma-yon turadi-da. Naqd foydani ushlab qoladigan birovi haqqini yeb qolish imkoniyati ko'p bo'ladi. Allohdan qo'rqmagan odam o'sha joyda aldaydi. Aldab juda ko'p odam tushiladi. Imkoniyat bor-da. O'sha joyda nafsini yengib, Allohning aytganini qilaman desa, payg'ambar alayhissalotu vasallam tijoratchining eng ishonchli bo'lgan halol tijoratchi qiyomat kunida payg'ambarlar bilan, siddiqlar bilan, shahidlar bilan birga bo'ladi degan. Oddiy tijorat qilyapsiz. Tijorat insonga baraka bo'lsa, hayotingiz ham yaxshi bo'lyapti. Qiyomatda ham payg'ambarlar bilan birga turadigan. Yaxshi kasb, undan tashqari dunyosi ham, oxirati ham obod bo'ladigan kasb. Agar sodiq bo'lsa, insofli bo'lsa. Shunaqa. Ustoz, menda bitta savol bor. Bugun shomda bitta birodarimiz bilan jamoatga qo'shildik. 3-chi rakatga qo'shildik-da, bittamiz hatma rakatda tahiyat o'qidik. Bittamiz 2-chi rakatga ham o'tirmasdan oxirida o'qib, ikki tomonga salom berib namoz tugatdik. Qaysinimizningkida xatolik bor. Shom namozida endi hammasida o'tiriladi. Shom namozi. Ixtilofli masala nariga 4 rakatlik namozlarda. Ikkita shafni o'rtasini bo'lmasin degan masalada. Shom namozida hammasida o'tiriladi. Lekin nariga ham joiz, ikkalasi ham. Ixtilof bunda furu'iy masalalarda ixtilof bor, namoz buzilmaydi, ikkalasini ham joiz. Sayday Sahiyev u bo'la ikkon qaysinimizda bu? Ikkinchisi qilish kerak edi. Oxir o'rtadagi o'tirmagan. O'tirmagan, ha. Abrahim, necha yoshdan namoz o'qib, qazo namozlarini qanaqa o'qish kerak? Namoz o'zi balog'atga yetgandan farz bo'ladi. Balog'atga yetishni belgilari bor. O'zi asli yosh bu nisbiy belgilanadi. Bizning o'lkalarda 9 yoshlik qizlarga 12 yoshlik o'g'il bolalarga belgilab qo'yilgan. Bu o'sha shar'iy hukmlar ijro bo'lishligi uchun aholi shunoslik fani qadimdan bo'lgan. Islom dunyosida bunaqa narsalarni belgilashgan. Bizda hozir pensiya yoshini belgilaydi-ku. Maktab yoshini belgilaydi, pensiya yoshini belgilaydi, to'g'rimi? Nima uchun? Qonunlar ijro bo'lish uchun. Bizda ham shar'iy nuqtai nazardan shunaqa narsalar bo'lgan. Namoz qachondan farz bo'ladi? 9 yoshdan qiz bolalarga farz qilaylik, bu bizning regionga tegishli. 12 yoshdan o'g'il bolalarga farz qilaylik. Lekin balog'at yoshi aslida o'sha balog'at belgisi bilan bo'ladi. Balog'at belgisi bilan bo'ladi.
qizlarda ham ixtilom, o'g'il bolalarda ham ixtilom sabab qilinadi. Illat o'zi asli shu. Balog'at yoshi hayz emas. Ixtilom yoshi deyiladi. Agar balog'at belgilari ko'rinmasa, bilinmasa 15 yoshdan hammaga birdek farz bo'ladi. Qizlarga ham, o'g'illarga ham. Mana shu joyda o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallamdan sahih hadis bor. 7 yoshda farzandlarni namozga buyuringlar deganlar. 10 yoshda o'qimasa uringlar deganlar. Ya'ni u shuna ya'ni ta'dib, odob ma'nosida. Urib ko'rsatib tashlash ma'nosida emas. Odob ma'nosida yosh bolaga tahdid qilasiz, shunga o'xshagan o'qitish kerak. Demak, 7 yoshda balog'atga yetmaydi bola, lekin o'shandan o'rgatib borish kerak. Namoz shunaqa bir narsaki, kechga surgan sari narsa yo'qotib boradi odam. Hozir namozni o'qishni boshlagan, yangi boshlaganlar ham bir hafta, 2 hafta o'qigandan keyin namozni ta'mini totib qolgandan keyin oldingi hayotidan afsuslanadi. Chunki namozning shunaqa ajoyib narsasi bor. Buni 5 mahal Allohning huzuriga chiqishdan ko'ra katta fazilati yo'q. Dunyoni o'zida obro'li bir odam sizni har kuni 3 mahal oldiga chaqirsa, qanaqa oyoq tashlashingiz, qadamingiz boshqacha bo'ladi. Dunyoni o'zida siz Allohning huzuriga kirasiz 5 mahal. Buni his qilgan odam biladi namozning lazzati, namozning boshqa xususiyatini. O'shaning uchun kech qolgan odam kech qolaveradi. Endi o'sha iloji boricha oldinroqdan o'rgatilsa, bola uning ta'mini bilib olgandan keyin xotirjam bo'lasiz. Tashlamaydi. 9 yoshda qizlarga, 12 yoshda farz degani yoziladi, o'qimasa gunohkor bo'ladi. Endi qazo bo'lib qoldi. Bizga ta'lim bo'lmay qoldi, boshqa muhit, sharoit shunaqa bo'ldi-da namozni o'qiy olmay qoldik. Ba'zilarda 10 yil, ba'zilarda 15, 20 yillab o'qimaganlarimiz bor. Mo'minning niyati amalidan ustun turadi. Niyat qilish kerak. 20 yil qazoim bor, inshaalloh umr bersa Alloh taolo buni men ado qilaman degan qasd, da'vo bo'lish kerak. Bu qasd sodiq bo'lish kerak. Odamlarga emas, Allohga berish kerak bu qasdni. Robbim meni umrimni berib tur, qazoimni tugatay degan niyat bo'lish kerak. Ana shu niyatingiz sizni qutqaradi. Va bunga amal qilasiz. Har kuni masalan 5 vaqt namoz bormi? 5 vaqt namozni o'zida bittadan qo'shib borsangiz, bir kunda bir kunlik namozni vaqti tugaydi. 10 yil shunaqa o'qisangiz, 10 yillik qazo. Agar bir kunda 2 kunlik namozni qazosini o'qib qo'ysangiz, 10 yilda 20 yillik qazosini o'qiysiz. Bunga qasd qilsangiz, davomiy bo'lsa, harakatingiz bo'lsa, ko'p behuda ishlardan o'zingizni tortib qazoni harakatini qilsangiz, farazan qadar qazo kelib inson dunyodan o'tib ketsa ham inshaalloh umid qilinadi, u kechiriladi. Nimaga? Qasdingiz bor, niyatingiz bor, umringiz tirik bo'lganda siz uni o'qirdingiz. Shu joyda aqidada bir gap bor. Masalan, nima uchun ozgina umrga, ozgina ibodatimizga Alloh taolo abadiy jannatni bergan. Teng kelmaydi-yu. Umrimiz chegaralik, lekin mukofotni nima deyapti Alloh taolo? Abadiy jannatga kirgizaman deydi. Bir ma'noda Allohning fazli, bir ma'noda bizni niyatimiz abadiy bo'lishligini evaziga beriladi u. Masalan, o'lmasak o'lguncha namoz o'qib boraveramiz-da. 50 yil yashasak ham, 100 yil ham niyat shu. 1000 yil yashasak ham niyat shu. Abadiy niyatimizga abadiy jannat mukofotini beradi Alloh taolo. Jahannam ham shu. Jahannamga tushadigan odamlar ozgina umr uchun dunyosini, iymonini hammasini sotadi, oqibatda jahannamga boradi. Jahannam abadiy, Allohga kufr keltirganligi uchun abadiy jahannamga ketadi. Nimaga ozgina umrga abadiy jahannam desa, o'sha jahannamga tushgan odamning niyati ham abadiyda. Qur'onda Alloh taolo aytadi: "Valau raddu la'adu limanuhu anhu fa innahum lakadibun." Kofir mushriklarni jahannamga Alloh taolo tashasa, ular aytadiki, bizni deydi, qaytarsang edi dunyoga, endi senga ibodat qilardik deydi. Deganda Alloh taolo aytadiki, agar qaytarsak, ular yana kufr keltirishadi. Biz ulardan qaytargan narsalarimizni yana qilishadi. Chunki bular yolg'onchilar deydi. Ya'ni kofirning, mushrikning niyati abadiy. Xuddi mana shu dalil. Ibodatlarni qazo qilib qo'ygan, umri uzoq, ya'ni uzoq muddatli qazolarni oz muddatda bo'lsa ham o'qishlikka
qasd qilgan odamni niyatiga Alloh taolo inshaalloh ajr beradi. Qasd qilish kerak. Da'vo odami bo'lish kerak. Niyatni mahkam qilish kerak. Alloh taologa oson. O'sha hali avval ham aytganmiz, sendan harakat, mendan barakat aynan shunga. Mana shu sohaga. Ibodat, taqvo, ilm, shunga o'xshagan narsalarda harakat qilaverish kerak inson kuch quvvatiga yarasha. Alloh taolo baraka beraveradi. Bir ko'zni ochasiz, bir yumasiz qarasangiz umr o'tib ketdi. Qazolarni boshlab sekin-sekin qilib boravering, anchasini o'xtashingiz. Lekin ertaga, indinga bahona qilgan sari inson imkoniyatni yo'qotib boradi. Keksaygan sari juda ko'p narsalar imkoniyatsiz bo'lib qoladi. Hozir badaningizda quvvatingiz bor, taftingiz kelib turibdi, quvvatli bo'lib turganingizda ibodatlar ham chotki zo'r bo'ladi. Keksaygan sari tahoratga yaramay qoladi odam. Ibodati mukammal bo'lmay qoladi. O'shaning uchun quvvati bor, kuchi bor paytida mahkam bo'lish kerak, inshaalloh. Keyin keksaygan paytida chala yarim bo'lib qolsa ham Alloh taolo uni butun qilib qabul qilaveradi. Allohga oson. Chunki bu quvvati borida butun o'qigan edi. Hozir quvvati bo'lsa yana shuna qilardi. O'shaning uchun Alloh taologa oson. Hattoki fayubaddilullohu sayyiatihim hasanat degan Alloh taolo. Xato, nuqson, kamchiliklarini ya'ni badal qilib o'rniga yaxshiliklarni berib yuborishi mumkin. Ya'ni tavbaga, ixlosga, samimiyatga, qasdga bog'liq. Shunaqa qilib o'qib boriladi inshaalloh. Demak, qazo namozlarini o'sha faqat farzini, ha? Ha, albatta, qazolarni farzi o'qiladi. Lekin masalan, bomdod namozini uxlab qoldi. Uxlab qolsa, to peshinga qadar sunnatni ham o'qiladi. Sunnat bilan qo'shib qazosini o'qiladi. Qolgan namozlarni qazosida sunnat o'qilmaydi. Dam so'roqlab o'qiladi. 3-chi turacha. O'sha masala bor, ixtilofliroq masala, lekin ya'ni suyansa bo'ladigan joy bor. Masalan, bugun aniq peshinni qazo qilib qo'ygan odam peshinni qazosini o'qiganda 4 rakat o'qiydi-yu, 2 rakatga zam sura, keyingi 2 rakatga zam sura qilmaydi. Chunki aniq qazosi mana shu bugun peshinda o'qiyapti. Lekin 10 yillik, 20 yillik qazosi bor. O'sha qazolardan qaysi birini o'qiyotgani aniq emas. Qolib ketgan namozim deyapti, o'qiyapti. O'sha qazolarda 4 rakatlik namozlarni hammasida zam sura qilishligi afzal. Nimaga deydi? Nimaga desa, ulamolar aytadiki, chunki agar qazosi o'qib bo'linganu, endi bu nafil namozlarga o'tadigan bo'lsa, nafillarda ikkita keyingi rakatga ham zam sura kerak. Ixtiyot yuzasidan zam sura qilsa afzal deydi. Lekin zam sura qilmasa ham qazo namoziga niyat qilsa bo'laveradi. Niyat qanaqa bo'ladi? Niyatda qazo namozim deb niyat qilmaydi. Qolib ketgan oxirgi namozim deydi. Ya'ni bu tomondan u yoqqa qarab yuradi. 50 ga kirgan odam masalan 50 yoshda boshlagan bo'lsa 49, 48, 47 qilib to 12 gacha tushadi. Qazo birodarimiz o'tirish mumkin emas ekan. Faqat yotishlik, keyin qo'ltiqcha bo'lib tikka turishlik. Buni qanaqa namoz o'qiydi o'sha? Agar qiyomni imkoniyati bo'lsa, qiyomga turib o'zi o'tirib, qiyomga turib o'zi o'tirish imkoniyati bo'lsa, qiyomni qiladi, qolganlarni ishora qiladi deydi. Lekin qiyomga imkoniyati yo'q, yotishga imkoniyati bor, tikka turadi, keyin tikka tursa o'tira olmaydi bo'lsa, unda ishora qilib o'qiyveradi. Yotib olganini. Buni farqi yo'q, tikka tursa ham, o'tirsa ham farqi yo'q bunga. Ishora qilib o'qiydigan odam o'zining imkoniyatida turib olib ishora qilib o'qiydi. Yotgan holatda oyog'ini qiblaga uzatib, ha, sal ko'tarib oladi. Tukka bunday uzatmaydi, tizzasini ko'tarib oladi oldida. Qiblaga qarab yotsa yaxshi bo'ladi. Namozdan, ro'zadan qazosi bor odam nafl ro'za nafl namozdan o'qsa bo'laveradi, joizmi? Endi agar doimiy odati bor. Payshanba, dushanba ro'za tutib yuribdi, tahajjudlarga turadi. O'shunaqa odam iloji boricha qazosi bo'lsa, qazolarni niyat qilsa, naflni ham savobi kiraveradi. Ibn Nujaymning Ashbah Nazoir degan kitoblarida niyat bobida alohida ba'zi namozlarning ichiga undan sal pastroq hukmi kamroq bo'lgan namozlar kirib ketadi degan. Masalan, deylik, peshin namoziga keldingiz. Kelsangiz hamma sunnat o'qiyapti. Siz nima qilasiz? Tahiyyat namoz o'qimoqchisiz. Masjidga kirib keldingiz. Tahiyyatul masjid namozini niyati bilan
sünnet namazını, niyetini koşup kılsayız, bu öte olur. İki kere seyim öte. Tör rekatını içine tahiyyene koşup kılsın niyetini. Çünkü o sünnet muakkede, ravatı bunusu nefil. Kudüs'ün süngeri kazası var adamlar, kazanı o şey adetine koşu varsa sevabı, yani nefil niyem, sevabını inşallah alırlar. Tahaccüd götürdü bazıları, tahaccüd götürdü. Kazalarını niyet kısa, inşallah tahaccüd diyem olar. Kazalarını takbir etti şart mı? Kazalarını birinci bombadatıya azalını eğitip uyladı. Kogarlarını hemen takbir bile uyguladı. Takbir özü işledigen surette kılardı. Adamlarını kubçinin içinde takbir etse, iştibah bu kalışı mümkün. Bir kişi iktidak kalışı mümkün. Başka namazını okuyatken adamın başka namaz niyeti bilen iktidak kalışı, aynısı farzlardı, caizmez. Şimdi hazır yakında bitti gap bitti buralarımızdan çıkıp oldu. Şunu ben yangilik deyip bildim. O şey ben geçen adam ihtimal hafı bulmasınlar. Kaza namazı mescitte okuyandan uydu okuyan avzalayken mescit ilacını barışıp kaza namazı okulmasın diyen gap bu diyeyken. Şimdi ne demedim? Ne yapınamaz? Ya bu yan bir anakası var. Mesela adamla adamlar yani kaza okuyatkenini bilmezden her fil fikir çıkıp karışı mümkün. Mesela asır namazdan ta şam geçe nafil namaz okuşluk makruh. Bizim ashabda şu. Makruh namaz okuyduken peyitte o adam kaza okuyapken bunu şimdi kaza caiz. Asırdan ta şam geçe kaza okusa caiz. Bu şuna kapayette adamların fikri büzülüp, ihtilaf buluş ihtimali varlığını hesapka agen olsa doğru. Çünkü İslam ümmetini bugünkü günde, kadim diye mesela şuydu. Birinci vazifesi ittifak. Birlik. Birlikte putur yetkadışı mümkün bulgen her kandayı meselelerin ihtiyaç çağrısını kırış gerek. Birlikte ne mi bir safke, bir cemaa, bir narsanı fikirleydigen kardeşimizge sebep olsa bunun mahkem uçlaşımız gerek. Şunun için ulamalar kadimden mezhab deyişler. Ne mi? Mezhab ümmetinin bir safte mahkem uçlaştırır. Oşan için mesela cemaatın içine kilseyiz, bir işini kılsayız, şu mavçilik bulsa, o sizge saval verirse, biz sizge cevap verirseyiz, ortada ıhtılaf, cencel buluş ihtimali bulsa, uşuna kapayette sünnetler tartılınır değil. İttifaklık bizim meşliğin için. Oşan manada bulsa hafızalı doğru. Lekin bazı cemaatler var, ilim seviyesi yakşı, atrafı da ahli ilimleri var, mesela doğru düşünmeyen, bunlar da içi de mescitte okusa, kaza okuyabdı da bilse, ıhtılaf bu miydi? Bilişe. Onda caiz bol olaydı. Cemaat namazı takbir, her takbirle orada çıkıp gitti cemaat. Kiyinki egen oldum, yani takbir hiç kovganıldım. Takbir ayıkladı mı, ayıkladı mı? Yok, ki ikinci, ben cemaat, birinci cemaat namazı oku bu geldiğinkin, kiyinki egen adamlar yakki okuyana afzar. Yakki okuyatken adam azan ham etmeydi, takbir ham etmeydi. Çünkü birinci cemaatinin azanı takbiri kifaya. Bu azan takbir aslıdır. Cemaat namazları üçün sünnet. Yakki okuyan adam gelmez. Kazalarda onu takbir azan ayçiliğinin sebebi o kaza bu geldiği üçün. Uzunu, namazını ada kılıçliği üçün. Lekin vaktada okuyatken adamın yakki uzüge azan aytilgan masjidda, takbir aytilgan masjidda qaytib aytishligi joiz emas, aytmaydi. Yakka o'qigan odam shunda o'qiyveradi. Shunda azonni ikki marta chaqiriladimi? Chaqirib, alohida chaqiriladimi shu? Ha, qazoga qazoga o'zi ertalab bomdodga aytib qo'ysa bo'ldi. Bir kunlikka bitta azon yetadi. Qolganlarni takbir bilan aytaveradi. O'qiyveradi. Cemaatten kiş koyan adam, cemaatten Allah'ın okuyanı yaşlıyorsun ya. Cemaat okuyanı yaşlıyorsun. İkinci cemaat makruhtu. En yengili bu. Bizde Hanefiler yengili aitken de makruh deyin. İkinci cemaatine. Hanbeliler haram deyin. Birinci cemaat vazif, ikincisi caizmez. Kırk cümlede aslında pir adına şirada. Ha, şunu aitip geteyim. Şunu ikinci cemaat, cemaat mescitleri de makruh. Cuma okuladigen cemaat mescidlerinde. Lekin musafirge makruhmez. Musafir uzunun cemaati bile cemaat namazı okup gitken caydayan kaytaktan cemaat okusa bol olur. Musafirge caiz.
musofirlar. Ha, keyin yo'l yuzidagi masjidlarga joiz. Ularga asosan musofirlar kiradi. Musofir odam jamoat o'qiyveradi. Bu yaxshi aytdingiz, ya'ni bu gap muqimlar uchun. Masalan, hammamiz shu yerda yashayapmizmi? Peshin namozini jamoat o'qib kelsa, ikkinchi odam, ikkinchi jamoat ham kirib namoz o'qiydigan bo'lsa, hali aytganimiz birlikka putur yetish ehtimoli bor. Chunki birinchi jamoatda yig'ilishimiz kerak edi. O'sha narsaga xatar bo'lyapti. Va odamlar o'rtasida ixtilof bo'ladi. Imomni yoqtirmaslik, birinchi jamoatdan kech qolish, alohida o'qiyman qilish o'sha birlikka qattiq ahamiyat bergani uchun mazhablar buni ikkinchi jamoatni makruh deyishgan. Hanbaliylarda vojib birinchi jamoat. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislarini dalil qilishgan. Payg'ambar alayhissalom aytganlarki, jamoat namoziga bir imomni tayin qilsam, imom namozga o'tsa, keyin ko'chaga chiqib, birma-bir uylarni aylanib chiqsam, kim jamoatga chiqmagan bo'lsa, qo'limga o'tin olib yoqvorsam degan. Mana shu hadislardan tahdid ma'nosini olishgan va birinchi jamoatga muhim ahamiyat berishgan. Ikkinchi jamoatga ham e'tibor berilsa, birinchi jamoatni obro'siga tajovuz bo'ladi. Uni ahamiyati pastga tushirib qo'yilgan bo'ladi. Keyin birinchi jamoatga payg'ambar alayhissalom nima deganlar? Bir rivoyatda 27 barobar, yana bir rivoyatda 25 barobar ajr savob va'da qilganlar. Bu birinchi jamoatga. Ikkinchi jamoatga emas. Yana bitta masalasi bor. O'sha masjidda jamoat qilish makruh. Lekin kech qolgan jamoat masjidda emas, ko'chada o'qidi, uyda o'qisa jamoat bilan o'qiyveradi. Abdulloh ibn Mas'uddan radhiyallohu anhu rivoyat bor. Bir jamoa o'zlarini shogirdlari bilan masjidga kirsalar, jamoat o'qib bo'lgan. Keyin masjiddan olib chiqib ketganlarda boshqa joyga borib hamma jamoat o'qiganlar. Masjidni o'zida jamoat qilmaganlar. Ya'ni e'tibor, birlikka e'tiborda qarang, masalan tagida ittihod bor. Jamoani tafriqa qilmaslik bor. Chunki eng ahamiyatli narsa shu. Shuning uchun ulamolar jon kuydiradi. Mazhab shuning uchun. Shuning uchun ham mana bu 1,5 yillik madrasa maktabasi bor. Mazhablarga til tekkizayotgan bugungi kundagi salafiy tushunchalar shuning uchun tanqid qilinadi. Shuning uchun ularni qilayotgan ishlari da'vo gap tushunchada to'g'ri talqin qilinsa ham tagidagi natijada musulmonlarga zarar yetadi. Da'vo haq bo'lishi mumkin. Bu joyda ko'pchilik kuzatgan bo'lsa kerak, yaqindan birin bo'layotgan ixtiloflarni. O'zi bu bizning xalqimizga hozir din masalasida nima kerak? Mana namozdan savol beryaptilar, qazodan savol beryaptilar, fiqh savollari bor. Juda ko'p oddiy masalalarda biz endi boshlangichimiz aslida. Tahoratni to'la to'kis bilishlikni hamma kafolat bermaydi. Tahoratda qancha muammolarimiz bor. Bu ichki ichimizdagi gap. Undan tashqari atrofimizda bilasizmi hozir bu musulmonlarni qanaqa qilib bir-biriga urushtirib qo'ysam bo'larkin degan jamoalar bor. Nasroniylarning missionerlik jamoalari bor. Islom dini yaxshi rivojlangan joylarga emas, o'sha islomdan sal bexabar bo'lgan joylarga borib, bitta velosiped berib, 3-4 so'm pul berib, nasroniy diniga targ'ib qilishyapti. Bizda bilmayman, lekin boshqa joylarda Koreyaga qatnayotganlar bor-ku. O'qishga ketyapti, ishlagani ketyapti. Bu yerdan borganlarga birinchi nasroniylarning kitoblarini o'qityapti ekan. Hozir uni adreslarda o'rganyapmiz, buni tashqi ishlarga ham buni shikoyat qilish kerak. Bizning xalqimizning ichida musulmonlarni nasroniylikka o'tkazish bu juda katta siyosiy maydonda amalga oshirilyapti. Shuncha muammoimiz bor, bittasi chiqilma deyapti, Maturidiylar adashgan deyapti. Mutlaqo bizga kerak emas mavzu bu hozir. Maturidiylarning o'zini davrida, zamonasida maydonda qilgan ishlari u 100 yil, 200 yil, 300 yil bahs maydonda turgan ular. Va o'sha 2-300 yil ichida hech kim ularni yelkasini yerga tegiza olmagan. Kuch bilan, ilm bilan, ya'ni ilmiy kuch bilan atrofidagi Mu'tazilalar bo'lsin, Jahmiylar bo'lsin, hammasini yer tishlatishgan. Endi hozir Mu'tazilalar
Maturidiler adaşken degan masalani ko'tarsa 300 yil gapirib berishimiz kerak endi ularga. Tahoratni hali yaxshi bilmayapmiz. Xalqimiz ichida tahoratni hali yaxshi bilmagan odamlar bor. Endi biz 300 yillik bahsni ko'tarishimiz kerakmi? Mana shuning uchun ham gaplarini to'g'ri deyilsa-da, ya'ni Maturidiylar adashgan degan gap to'g'ri emas. Ular qilayotgan aqidani o'rganishimiz kerak degan gaplari to'g'ri bo'lsa-da, maqsadlari botil. Yoki natijalari botil. Ular qo'yayotgan masalalar, ular aytayotgan gaplar oqibatida bizni dinimizdan sovutish, odamlarni tafriqa qilib urushtirish. Bir anaqa bilan bahslashyapman bular. Dahriy ateist bilan. Yo shunaqa bilan yo kim bilandir. Shunga o'xshagan qo'liga qurol olgan yo xavorij bilan o'zim faqat shular bilan bahslashaman. Bir ya'ni samimiy musulmonlar bilan bahs. Biz bahsga kirishmaymiz. Asosan shunaqangi radikal yoki dahriy shunaqa odamlar bilan bahslashib turibman. Bitta so'rayapti, bu kim? Deb postda yozyapti meni kimligimni. Endi anu dahriyni ya'ni atrofidagi o'sha o'qib turgan kommentni o'qib turgan mulohazalarni o'qib turgan odam 100% ko'rdi uni xatosini. Bo'ldi, gap tugagan endi. Tagida bittasi o'qib kelib aytayaptiki, bu kim deyapti meni so'rayapti. Desa, Andijonda bitta o'sha o'zini jinni qo'riqchisi askari deb biladigan bitta bola bor. O'sha tagga qo'qmasdan vahobiy deb yozyapti meni. U ham musulmon. Mana musulmonman. Dahriy bilan bahslashyapman. Dahriyni islom dini to'g'risidagi tuhmatlarini bo'yniga qo'yib berib, tilini o'chirib, ovozini o'chirib qo'ysam, tagiga meni vahobiy deb yozyapti. Ya'ni salafiylik tushunchasini tarqatayotganlar ham ayni shu ishni qilishyapti. Bu yoqda mutaassiblik qilib olgan İslam'da ne işte farz var? Beşte birincisi ne dediyse doppu deydigen adamlar bu şöyle. Ular hem şunlar işini kıyaptı. Yani salafilik ne kadar kuruk olsa müteassiplikke utvargeller şu kadar sassık. Din, maksat, musulmanlarının birliği, ahl-ı sünnet ve cemaatinin küçük kuvveti onlarını kızıktır beydi. Ular ki özüge yokmagen adamını haklagendik hakaret kılıp otursa bu. Yani kızıklığı ula hakaret kısa biz cevap versek, bizi cevabımızını tarqatib, mana bu haqorat qilyapti deyişer. Biz hiç kaçan ahl-i sünnaga, maturidiylarga, ash'ariylarga, mazhabga, ta'na toshi otmagan odamlarga hiç kaçan biz gapirmaymiz. Salafiylikni da'vat qilayotgan aqidada turli ig'volarni tarqatayotganlarni fiqhdan darslari bor. Indayotganimiz yo'q. Chunki fiqhga muhtojmiz. Fiqhni hamma o'rgatavursin bilgan, ta'limini o'qigan o'shalar. O'rgatavursin, lekin nimaga? Birinchi dars Maturidiylik adashgan bo'lish kerak, nimaga? Kerakmi? Kerak emas. Maturidiylik haqida u juda ham chuqur mavzu. Juda ham chuqur mavzu. Aql idrok qiladimi, hukm qiladimi? Aqlning shar'iy dalil sifatida qachon qabul qilinadi? Aql qayerda dalil bo'lib, qayerda dalillik xususiyati tugaydi? Tavaqquf nima? Ta'abbudiy nima? Hozir bittasiga ham tushunmadingmi, to'g'rimi? Yo'q. Shuni ko'tarishyapti. Uni gapirgandan keyin shu ichimizda ba'zi odamlar u juda chiroyli, zo'r gapirar ekan, rosa ilmli ekan deb bosh aylanyapti. Men so'radim bir kishidan, rosa ilmli ekan shu, zo'r gapirib qo'ydi dedi. Nimani gapirdi desam, bilmadim dedi. Zo'r gapirganini bilgan xolos. Nimani gapirganini bilgani yo'q. Maqsad shu o'zi. Maqsadli harakat. O'shaning uchun ham aytiladiki, birdamlik, ikkinchi jamoat, hatto o'ylang, ikkinchi jamoatni eng yengili makruh deyilyapti. Ular 18-chi jamoatni tashkil qilishyapti. To'g'ri. Bu musofirga boradigan ukalarimiz bor, boshqa ularning gapini eshitib ham yurgan do'stlarimiz bor. Ko'zingizni oching, ya'ni haqiqatni bilib qo'ying. Har bitta yaltiragan narsa tilla bo'lavermaydi. Har bitta oyatni aytgan odam haq bo'lavermaydi. Tarixda oyat aytib Hazrat Ali'ni qatl qilishgan.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بِتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ رَعُوفٌ بِالْعِبَادِ Ayetini okup, Hazreti Ali'ye kılıç soğuyor. Hazreti Ali uşa kılıçını zargıdan şehit bugünler. Urgan adam, katıl şu ayette okup urgan. Her bitti ayetini okup, hareket kıyan adam hak bana vermeyin. Bazen Ali'nin katiliyen bu çıkadı. Bu tarihi hakikat bu. O'shaning uchun har bitta gapga o'zimizning ya'ni idrokimiz, tushunchamiz bilan xulosa qilmasligimiz kerak. Ulamolardan so'rab bilishimiz kerak. Ixtilofga sabab bo'ladigan narsalardan juda qattiq ehtiyot bo'lish kerak. Hatto ikkinchi jamoatga ham shunaqa qilmaslik kerak, ya'ni. Yana nima savol? O'zining uchib qoladi. O'zining qoradi. Har bir tutilmagan kullik ro'za uchun bo'ladimi, umumiy bitta. Kafforat bir odamga bitta kafforat yetadi deydi ulamolar. Qolganida qazoni o'zini bir kunga bir kun tutib qo'yadi. Ba'zilar har bir Ramazon uchun bittadan deydi-yu, lekin ba'zilarining qazosi har Ramazon uchun kafforat bo'lsa, umri mobaynida kafforat tutish kerak bo'ladi. O'shuning uchun kafforat bir martalik. Qolganlari bir kunga bir kun. Savol bordi. Bomdod Toqistonda hazratda o'sha hadisni hayotdan niyat ixlos ilmini o'qidik. Uni tugatgandan keyin oldingi xislatli hikmatlar sharhini o'qiyapman. Shunda qalb xotirjamligi degan, nafs xotirjamligi degan so'zda keladi. Yoshlardan ko'pchilik savol bo'lyapti. Qalb xotirjamligi, nafs xotirjamligi deganda biz nima tushunamiz? Degan savol. O'zi nafs nafsni ta'rifi har xil. Masalan, nafs avvalo ammaratu bo'ladi. Yomonlikka buyuruvchi nafs. Nafsni xohlashi har doim yomonlikni xohlaydi. O'zini qanoat hosil qildirishni, o'zini qondirishni xohlaydi. Nafsga tegishli bo'lgan ya'ni ta'rif Qur'oni Karimda kelgan. Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhi salatu vasallamning tillari bilan nafsning ta'rifini keltirgan. Yusuf alayhissalomning qissalari ko'pchilik eshitgan. Ya'ni ayollarning fitnasiga uchrab zindonga tushadilar va bir qancha yil, 10 yildan oshib, 20 yilga yaqin zindonda yotadilar. Keyin u zindondan chiqib, ayollar aybini tan olib, ular jazoga loyiq bo'lib turgan paytida Yusuf alayhissalom aytadilarki, وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ deydilar. Ben özümünü, özüm, nefsimni oqlamayman. Bana bu gapni aytgandan keyin savol insonda tabiiy savol tug'iladi. Faraz qiling, payg'ambar oldida o'turibsiz. Payg'ambar vahiy olib turgan zot sizga aytayaptiki, men o'zimni oqlamayman. Nafsimni oqlamayman desa, sizni ichingizda savol tug'iladi. Siz nima deysiz? Payg'ambardek zotning nafsiga? Mana shu savolga javob, ya'ni ehtimoliy savolga javob ehtiyoji tug'ilganda Qur'onda ta'kid harfi keladi. Inna. Albatta degan ta'kid harfi ehtimoliy savolning javobida keladi. Balog'atda shuni o'rgatadi. Qur'onning balog'ati juda buyuk. O'shaning uchun mana shu joyda va ubarriu nafsidan keyin inna kelgan. Innan nafsa la ammaratun bisu degan. Albatta, ha, shunaqa siz o'ylaganchalik. Chunki nafs faqat yomonlikka buyuradi. Bu nafsning mutlaq ta'rifi. Nafs yomonlikka buyuradi. Yomonlikka buyuradigan nafsda xotirjamlik bo'lmaydi. U bir narsani talab qilsa, to o'shanga erishmaguncha hakkalab o'taveradi. O'shanga erishishlik uchun doim hamma narsaga tayyor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo nafsni boshqa bir o'rinda, boshqa bir joyda maqtaydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La uqsimu biyawmil qiyamah va la uqsimu bin nafsil lawwamah. La uqsimu biyawmil qiyamadagi la qasam bu asli.
Uqsimu, la uqsimu emas o'zi aslida. Qasam ichmayman emas. Ruslarning qaysidir tarjimoni mustashriq. Arab tilini yaxshi o'zlashtirmagan mana shu oyatni qasam ichmayman deb tarjima degan. Qur'oni Karimda qasam ichmayman degan emas bu. Qasam ichaman degan. La uqsimu o'sha yerdagi la qasam ma'nosida. Qiyomat kuni bilan qasam ichaman va Alloh taolo aytayaptiki, o'zini o'zi malomat qiladigan nafs bilan qasam ichaman. O'zini o'zi malomat qiladigan nafsni qanaqa bo'ladi? Alloh taolo maqtagan nafs bo'ladi. U nafs har doim yaxshiliklarda musobaqalashadigan nafs bo'ladi. Atrofidagi odamlarga qaraganda yaxshiliklar mavzusida orqada qolib ketyapman deb o'ylayveradi. 5 vaqt namoz o'qiyapman u, faloncha tahajjud o'qiyapti. Men Qur'on o'qiyapman u, faloncha ilm o'qiyapti. Mana shunaqa o'zini malomat qilaveradi. Nima yaxshilik qilsa ham bundan da yaxshisini qilishim kerak deyveradi. Bu bilan Alloh taolo qasam ichgan. Bu eng go'zal nafs bu. Malomatchi nafsda ham xotirjamlik bo'lmaydi. Malomat o'zini malomat qilayotgan nafs xotirjam bo'la olmaydi. Yaxshiliklarda yanada ko'proq yaxshilik qilishlikda, ya'ni istirobga tushadi. Endi yomonlikka buyuradigan yoki yaxshilikda o'zini malomat qilib musobaqalashadigan nafsning eng oxiridagi natijasi xotirjam nafsga aylanadi. Alloh taolo bu haqida ham alohida oyatda zikr qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Ey xotirjam nafs. Irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya. Endi robbinga rozi bo'lgan, rozi bo'lingan holda qaytgin deydi. Bu dunyodan o'tayotgandagi o'sha yomonlikdan qutulib, o'zini malomat qila-qila Allohning roziligini topganda dunyodan ketayotgan paytida uni xotirjam oladi nafsini Alloh taolo. Bu endi nafsning umumiy bir ma'nodagi ta'rifi. Endi qalbni xotirjamligi, qachon qalb xotirjam bo'ladi? Qalb dunyo uchun agar muhabbat qo'ysa, hech qachon xotirjam bo'lmaydi. Dunyoga to'ygan odam yo'q yer yuzida. Chunki Alloh taolo insonni yaratganda tabiiy fitratida, qalbida, ush ichida, jonida, qonida dunyoga bo'lgan muhabbatni qo'shib yaratgan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, "Men dunyoni yomon ko'raman" degan odam yo jinni deganlar, yoki juda apilist deganlar. Mumkin emas. Alloh taolo insonni dunyoni yaxshi ko'radigan qilib yaratib qo'yganda, bu sizga ko'z bo'yamachilik qilyapti. Dunyoni yomon ko'ramish. Dunyoni yaxshi ko'rishlik insonning tabiatida yaratilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harf. Bir qanchasini sanayapti Alloh taolo. Insonning tabiatiga zuyyina lin-nas odamlarga ziynatli qilib, ya'ni chiroyli qilib qo'yildi. Nima? Hubbu shahawat. Ishtahasi yoqtirgan narsalarga muhabbatli bo'lish. Nimalardan iborat u? Birinchisi ayollar deyapti Alloh taolo. Minan nisa'i. Dunyoda ayol masalasi eng nozik masala. Har qanday erkakni ayol masalasida oyog'i toyish ehtimoli bor. Chunki ayol masalasiga Alloh taolo insonning qalbini moyil qilib qo'ydi, ehtiyojli qilib qo'ydi. Ayollarga erkaklar shunaqa qilib qo'ydi. Bu bular o'rtasida demak tabiatan yaratilgan narsa bor. Bir-birisiz hayot qiziq bo'lmaydi. Undan keyin otlar, tilla, kumush shu dunyo matolarini Alloh taolo ziynatli qilib qo'ydi. O'shaning uchun dunyo ni yaxshi ko'raman, shu orqali qalbimni xotirjam qilaman degan odam oxiri yo'q yo'lga kirib olgan bo'ladi. Oxiri yo'q yo'lda. Qalbim dunyo bilan xotirjam bo'laman degan odam charchaydi. Xotirjam bo'lmaydi.
Peygamber aleyhisselamdan sahih hadis var. Bir tağ tillası var adam, ikinci tağ tillanı haklıydı. Hazır biz imkaniyatımız, hacetimiz yerleşirse yaşayalımız. Mesela hemen bu oturgen başka bizi işleyetken hemen hayalıdan oturdu. Bir milyon dolar pulum olsa ne kadar? Öyle bir iyice kılırdı. Mezakılı yatağına hiç nasıl kılmazdan değildi. O zaman hazır mezakılı yatken buladı o zaman. Bir milyon pul kolu götürse hiç kaçan yatağımıydı. Uykusu hem kemiydi onu. Pullu kalkı işi bilmiyordu. Hiç kuran işi takkılasa oruk ile yaptım ikini deyip gülüge hapsıra bir milyon onu başlıkla bala oladı. Hazır yakışı onge. Dünya şuna kadar. Dünyaya muhabbet insanın kalbini hatırlayan kımaydı. İnsanın kalbi Kur'an-ı Kerim'nin ifadesi de Allah'ın zikri bilen hatırlayan oladı. Ala bidikrillahi tatmainnul kulub. Agah bulin kalpler Allah'ın zikri bilen hatırlayan oladı. Allah'ın zikri ne mi? Mesela Subhanallah, Elhamdülillah. Bunlar hem zikir. Lakin telaffuzi zikir bu. Telaffuz kılıyapız halas. Bunu özümez. O şey Subhanallah, Elhamdülillah zikirleri kalp bilen mütenasır bugün de insan hatırlayacaktır. Kalp bilen Elhamdülillah, Allahu Ekber, Subhanallah zikirlerini mütenasır buluşluğunu örgüt edigen fen tasavvuf. Başka fen yok. Bunu bu derecede abarıp gelip onun insanını kalbiye sindiredigen fen uşa düşün tasavvuf ruhi terbiye kılıp şekillendirilgen. Bugün uşa fenini mutlaka yokka çıkarıyetken cemaalar payda buldu. Tasavvufmiş, yokmiş. Kadımda bu genimiş, indi yokmiş. Bu zamandan bunlar haddiden aşıp mutlak İslam fenini, İslam'ın en mağzı bu gen, ruhu bu gen fenini yokka çıkarıyetti. İkinci zamandan özlerine tasavvufu nisbet bir olgan adamlar tasavvufunun avruzluğuna putur yetkilişiyor. Bunlar hem haddiden aşıyor, bunlar hem haddiden aşıyor. Biz ahl-i sünnet ortadaki yolda bilişimiz gerek. Tasavvuf hak. O şey, Subhanallah zikrini kalbiniz bilen hız kılıp zikir kıladigen makamge yetiştik için tasavvuf fanige alakadar bilişimiz gerek. Bunu ulamalar oraya düşerdi. Mesela Allah Teala Kur'an'da dedi ki, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. أي إيمان كثر جلّ الله من كوب ذكر قليلا. ذكرا كثيرا كثيرا سوز كوب لكن بيردل. كوب ليه؟ كوب نسان خنچ. أصل ده كوب لك سنة كموافق بولش كلايدين ولا مارا. بيان تور تعرف. پیغمبر عليه الصلاة والسلام قيان إبادتلر سانه إن كوب Kısap verme. Köp şu Resulullah'tan örgülmüşümüz gibi. Peygamber aleyhissalatu vesselam sanaklar doğrusu da bir kança rivayetler etkiler. Mesela deydik her namazdan keyin 33 mertte Subhanallah'ını eydiş. Şu adetini, şu hadisini işitkenden biri mutlak terk kımegen adam var mı içimizde? Yok. Orada taşak gidemiz diye, konçalık kılamız, ticaret kılamız, bir işle bilen meşgul olamız, namazı salam verip apıl tapıl türk gidemiz. Uşanı ornuge koya alsa gidi, künüge 33 metreden bitti namazını arkasından okuyundu, 10 yılda neçin min mertteki çıkıp gidelim. Demek sanak var. Şimdi Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan yine bir hadis var. Men künüge 70 mertte istiğfar etemem diyorlar. Peygamberimiz istiğfar ederkenler. Her günü 70 mertte. Kim var şu hadisini işitken biz? Akseriyetimiz işitken biz. Kim her günü 70 mertte istiğfar eder? Yok. Bu adli işmez yani. Bunu bir ustazını aldıdan vazife alıp, her günü bunu özüyüzü nazarat kılıp, ustazge bu vadeni vergenleyin ki Allah'ın zikir kılıçlikini intizamlı şekilde oraya koyuş gerek. Şunun için ulamalar يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ اَمَنُوا اُذْكُرُوا اللّٰهَ ذِكْرًا كَثِيرًا كَثِيرًا Kaçan köp buladı? Uşa Allah etken köp sanı kaçan? Nitçi degende tecrübe kılıp 70 minne içken. Bitti zikirini sanını 70 minge yetkazsayız
ko'p zikr qilganlar safiga kirasiz. O'shaning uchun virdlar tasavvuf tomonidan o'rgatilgan. Sufiy tariqat namoyandalari osmondan olmagan bu gaplarni. Osmondan olishmagan. Kunlik virdga kuchimiz yetmagan. Agar buni vazifa qilib olsak, buni ahamiyatini bilsak, o'sha qalbning xotirjamligiga sabab bo'ladigan zikrlarga yetib keladi. Bitta zikrni, bitta zikrni. Buni tajriba qilib ko'ringdi, masalan, subhanalloh. Kuniga 1000 martadan aytib, 70 kun aytib ko'ringdi. Keyin o'zingizni kuzating. Tilingiz aytmasa ham qalbingizda subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh deydigan bo'lib qoladi qalb. Qalbini zikr qilayotganini eshitadi odam. Bu tajribani qilib ko'rgan odamlarda bor. Ana o'shanda boshingizga dunyo, butun dunyo qarshi bo'lib sizga hujum qilsa ham xotirjam Allohu akbar, Allohu akbar deb turasiz. Chunki Allohu akbar kalimasining ma'nosini siz his qilasiz. Falonchi yomon ehtiyot bo'lgan desa, sizda qalbingizda o'z zikr bor sizda. Allohu akbar deyapsiz. Siz xotirjam bo'lasiz. Kuch, quvvat, qudrat Allohniki. Hech kimdan qo'rqmaysiz. Haq bo'lganingizdan keyin butun dunyo qarshi bo'lmaydimi sizga? Alloh taolo sizni qalbingizni nima qilib qo'ygan? Xotirjam qilib qo'ygan. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Qalb Allohning zikri bilan xotirjam bo'ladi. Demak, zikr quruq lafz emas ekan. Zikrning qalbiy jarayoni ham bor va o'sha zikrning ma'rifati ham bor. Zikrning ma'nosini tushunasiz. Buning orqasida zikr qilinayotgan zotning mutlaq kuch qudrat egasi ekanligini tushunasiz. Mana bu holatga yetganingizda siz siljimaydigan toqqa aylanasiz. Siljitib bo'lmaydi. Butun dunyo, butun dunyo qarshi tursa ham siz sobit turasiz. Bu endi albatta sekin-sekin tajriba bilan bo'ladi. Nafsni ham xotirjamligi, qalbni ham xotirjamligi birlashish o'sha oxirgi oqibatda bo'ladi. Chunki shaytonning mujodalasi mana yer maydonida tirik ekanmiz, shayton siz bilan biz bilan jangga chiqqan. Bu jang maydoni, ya'ni shayton bilan bo'lgan jang maydoni. Umrimizni oxirigacha qo'ldan kelguncha u bizni yo'ldan chiqarish harakatida bo'ladi. Lekin dunyodan o'tar chog'imizda eng og'ir imtihon bo'ladi. O'lim g'arg'arasi hammamizda bor, boshimizda bor. O'lim tomog'imizga kelgan paytida shayton oxirgi fursatdan bor imkoniyatini sarflab foydalanishga harakat qiladi. O'sha paytda qalbi xotirjam bo'lmagan odamga qiyin bo'ladi. Tog'dek iymoni sobit bo'lmagan odam iztirobga tushadi. Masalan, issiq kunlarda, jazirama kunlarda roza tutib, buning chanqog'iga sabr qilgan odam o'lim arafasida shaytonning makriga aldanmaydi. Chunki insonni o'lim bosib kelyotganda qattiq chanqaydi. Juda qattiq chanqagan paytda shayton qo'lida billur idishda suv ko'tarib keladi. Kelib, mana buni ol deydi. Ichaman desa, Alloh yo'q degin, oxirat yo'q degin, xudo yo'q degin, payg'ambar yolg'onchi degin, beraman deydi. Endi Allohni zikr qilib, Allohni aytganlarini qilib borgan odam o'sha oxirgi, ya'ni 12-chi raund. Oxirgi raundda kuchi yetadi. Alloh taoloni bergan imkoniyati mana shu. Bu tayyorgarlik hammasi oxirgi zarbaga kerak. Lekin bunaqa narsalarga shug'ullanmagan, bunaqa narsalarga o'zini tayyorlamagan odamni o'sha paytda xavfi bor. Alloh taolo hammamizni bu xavfdan qutqarsin. Bu qiliyatgan ibodatlarimizni Alloh taolo qalbimizga o'rnashtirsin, quvvat qilsin. Lekin bu imtihon hammamizda bor. Shuning uchun bu narsalarga jiddiyroq e'tibor qaratish kerak. Ibodatlarning hammasi bir narsani ahamiyati bilan vojib bo'lgan. Subhanalloh taolo xohlagan narsasiga niyatga qarab beraveradi. Ikkalasining ham ma'nosi bir-biriga yaqin. Yaqin. Lekin uni alohida ajratib, anaqa qilishlikni, ya'ni falon narsaga ajrni odamlar o'rtasida ham iste'moli bor, ya'ni. Masalan, bir martikorni olib kelsangiz,
uni qilgan mehnatini evaziga bergan pulni ujra deyiladi, ajr deyiladi. Arab tilida bu. Savob bo'lsa Alloh subhanahu va taoloning qilgan yaxshiliklarimizga bergan ajriga ham aytiladi. Savobning ma'nosi kengroq, ajrniki xosroq. Najjonni qabrda o'liklarga fitnasi yetadi degan ma'noda. U agar qabrdagi o'liklarga ham fitnasi yetadi degan ma'nodagi gap o'liklarni odamlarning ko'ziga o'ngida tiriltirish ma'nosida bo'lsa bir ma'nosi bo'lishi mumkin. Lekin o'lgan odamlar dajjal fitnasiga uchramay o'lib ketgan bo'lsa, u fitnasdan qutuladi. Tirik ummatga, tirik ummatni dajjal fitnasidan ogohlantirganlarida o'sha eng og'ir fitna bu deb ogohlantirganlari bor. Alloh taolosiga jamoat bilan zikr qilgan afzalmi yoki yolg'izmi? Xo'p. Fondun da kıraldığı şey. Fondun Allah'ın şeriatıya zıt bugün işini kıyafkanı için o bilen şahsen muamele kılıçlık kâ'i müfteyi nazarda. Yani caiz afzalmaz. Peki onun kızını, yok ki oğluya bugün kız bir iş, kızı sağlıka bulsa, oğlu sağlık bulsa ona alakası yok. O bilen muamele kılmıyor. Devuş baskı diye bir şey. Lekin bu fazlınca düşünürüz gerek, haram işbirliği yaptığını düşünüp tavba kılsa, muamele kılına uğramış. Bundan başkaları mesela bazı fazlılar var, karındaşı iyi buluşuyor. Karındaş alaka muamelesi kılına uğramış. Peki bunca şer'i nukte-i nazardan salam meselesi o şey fazlılıkta yani yordam verirken derselerini kılın. Şimdi bu sert çukurluğa mevzu, çukurluğa İçtimai mevzu da bu. Onlara aldı da bir mersanı yapıp koyup durup bana şu kat'i hadise deyip ben çıkayım. Falgın mahallede var, kim midir karındaşı da var, kim midir koşnisi, bunlar ortası da. Yani falgının falgınlığını yaman kuriyetkenliğidir bildirip bu işin gibi. Müslüman adam o şey falgın bilen, salam alık kılsayan, barda kendi kılsayan, onu falgınlığına karşı ikenliğidir. Her kurganda yok ki şu kriyatken işimiz haram degen ruhiyatını sezdirip bu işe. Tabakısı inşallah yakşı, tabakımızda lakin ulanın akıbeti yakşımaz. Zikrini cemaatından kıgan yakşı mı, yok ki Allah'ı da kıgan yakşı mı degen soru yaptılar. Zikrini özü Allah'ı da kıgan afzal. Alohida qilgan afzal degan jumla jamoat bilan zikr qilayotganlarniki gunoh degan xulosa bermaydi. Chunki jamoat bilan birgalikda zikr qilayotganlar to'g'risida sahih hadis rivoyatlar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Nasoiyda bo'lish kerak. Aytadilarki, farishtalar yer yuziga tushganda xalqalarni qidirib yurishadi. Bir halkaya kese Kur'an tilavat kılışıyor. Onların Kur'an'ın tilavatını eşitir, yıkılışıyor atrafına. Bir halkaya keseler, o halkada zikir kılışıyor. O şey halkada zikir kılış neydi? Cemaatla zikir kılış. Onlar da yıkıladı. Kegin bir halkanı korsa, bir halkada ilim buluyor. Kegin farişteler birbirlerini çakırışıyor. O zorunu taptı kiliyle. Hemmesi ilim halkasının tepkisine yıkılıp, ta osmongacha bo'lgan masofani to'ldirishadi. Xuddi biz osmonga qarasak, osmonda yulduzlarning charaqlashini ko'ryapmizmi? Farishtalar ham yerga qaraganda ilm majlislaridan shunaqa nur chiqayotgandek bo'ladi. Demak, mana shu hadislarda bor. Jamoat bilan zikr qilishlik bor. Lekin afzal alohida qilsa yaxshi. Chunki zikr nafil ibodat, nafil ibodatlarni yakka kılıçlık afzal, riyadan halı bulur. Şimdi talim manası bulsa, cemaat bulsa afzal bulur. Bizde adatta bana... Hala ettim mi mesela?
Peygamber aleyhisselamdan hadis var. Namazdan keyin 33 marta tasbih, takbir, tahlil aytishlik. Doğru mu? Şunu bizni yani regionda, Orta Osiyoda aksar masjidlar amalga oshiradi. Nima uchun? Ta'lim uchun qilingan boshida. Ya'ni shu hadisni har doim o'qib berishmagan u, mana shunaqa qilib qilinadi dedi. Odamlar buni vojib deb olishligi noto'g'ri. Lekin sunnat amal ta'lim qil sifatida ko'pchilik jamoatga qatnashsa qiladi. Lekin boshqa mamlakatlardagi musulmonlarni ko'ring, u joyda o'zi ixtiyori bilan qiladigan odamni topsangiz, topasiz, bo'lmasa hech kim bizni qaratmaydi. Ularni qilmasliklari bizni qilyotganimizdan afzal emas-da. Ya'ni masalani juda tor darichadan xulosalamaslik kerak. Masalani keng miqyosda o'rganish kerak. Oddiy mana zikr masalasida qancha gap chiqyapti. Uni alohida o'qishlik albatta afzalligi bor, lekin jamoa bilan o'qilsa bu tark qilinmaydigan odatga aylanadi. Hadis bor, hadisda buni qilingan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning ba'zi masalalarida jamoatga dars berganlari bor. Taroveh namozini jamoat bilan o'qishlik sahobalardan joriy bo'lganligi bor. Nafil ibodatlar jamoat bilan o'qityaptilar. Taroveh namozini jamoat bilan o'qish boshqa zikrlarni jamoat bilan qilishlikka taqqoslasa bo'ladigan amal. Shuning uchun bunaqa masalalarda haligi riskis deydi-yu, keskin munosabat shart emas. Alohida o'qishlik afzal ekanligini bilgan odam alohida o'qiyverish kerak. Jamoat bilan o'qiyotgan, zikr qilayotganlarga ta'na qilmaslik. Bor-da bu ta'na. Undan tashqari ba'zi imomlarimizdan alohida o'qib chiqib ketadiganlarni, masalan, ta'na qilmasdan ishi bor chiqib ketdi. Ularga ham imomlar ta'na qilmaslik kerak o'zi. Mana shunda mo'tadillik bo'ladi. Shu yana nima savol? Bitta savol bor. Xo'p. Sajda sahvmi? Yakuplayotgan odam ikki tomonga salom beradimi yoki bir tomonga? Ikkalasi ham bo'laveradi. Afzalmi? Yana bitta savol bo'ldi. Bizning jamiyatda hozir namozdan masjidlarda o'qilish kerak-da, jamoat joylarida mumkin emas degan. Sizning shaxsiy mashinangizda ketayotgan bo'lsangiz, namoz vaqti chiqadigan xavf bor. Mashinangizda o'tirib o'qisangiz joizmi, joiz emasmi? Jamoat joylarida o'qish mumkin emas degan qoida bormi hozir? Shunaqa qoida bor-da. Faqat masjidda uyingizda o'qish kerak-da. Yo'q, shunaqa bo'ladi. Abroja ilga jamoat joylarimiz maktablarda o'qishga ruxsat yo'q. Maktablarda yo'q edi. Masalan, oshxonalarda taqiqlab qo'yildi. Hozir nima hozir? Hozir o'qiy berasiz? Ha, hozir ruxsat. Uni masalan, hozir savolda bir anaqa narsa bor-da. Ya'ni savolni sof shar'iy nuqtai nazardan javobi bor. Qandaydir siyosiy bosim ga qanday javob qilamiz degan savolni ichida yana savol. Biz musulmonmiz, shar'iy nuqtai nazardan javobini har doim hech qanday senzurasiz gapirib kelganmiz, undaygina gapiraveramiz. Masalan, mashinangizni kechirasiz. Jamoat joylaridami, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan ummatim uchun yer yuzining hamma joyi masjid qilindi deganlar. Va shar'iy nuqtai nazardan tikka turib o'qishlik imkoniyati bor joyda farz namozlari. Mashinada o'tirib o'qish mumkin emas. Mashinada o'tirib o'qigan odam o'sha namozini qaytadan o'qiydi. Chunki tushib tikka turib o'qish imkoniyati bor. Nafllarni o'qiyverasiz mashinada. Sunnatni ham mashinada o'qisangiz bo'laveradi. Lekin farz namozlariga tushish imkoniyati bor odam farz namozlarini tushib o'qishligi shart. Endi bu sizga savolingizga alohida tashakkur aytaman. Sababi bitta masalani ochilyapti ya'ni. Mana shu musulmonlarimiz ichida o'zgacha fikrliklar bor-ku, masalan, radikal qarashga o'tib ketib qoldi, qo'liga qurol ko'tarib ketib qoldi, musulmonlarni hammasini bid'atchiga chiqarib, o'zim haq degan jamoalar paydo bo'lib qoldi. Mana shularga dinning asl haqiqatini tushuntirishlikda eng katta to'siqlardan bittasi siyosiy senzura bo'ldi.
hozir berayotgan savolingizda o'sha yechim bor. Ya'ni jamiyat qanday bo'lishdan qat'iy nazar sof dinni aytishga. Shunda radikal qarashdagi odamlarga imkon qolmaydi. Biz jihod haqida gapirishlikdan, hijrat haqida gapirishlikdan, yozishlikdan, odamlarga targ'ib qilishlikdan senzuraga uchragan jamiyatlarda radikallar yetishib chiqishligini ko'rdik. Chunki ularni hech kim to'xtatmaydi. Jihodni siz gapirolmaysiz, boshqa odam gapiradi, ular unga ergashib qo'liga qurol oladi. To'g'ri oldimi, noto'g'ri oldi. Xo'p, nimaga? Biz gapirmadikmi? Shuning uchun namoz o'qishlik falon joyda mumkin emas degan narsa din shar'iy nuqtai nazardan muolaja qilinmaydi. Muammo shariatniki emas. Muammo boshqa sabab bilan kelib chiqyapti. Biz aytamizki, turib o'qishlik imkoniyati bor odam o'tirib o'qishligi joiz emas. Hatto bu masala shariatni qadimgi kitoblarida ham bor. Masalan, tayammum kimga vojib? Suvga ojiz bo'lgan odamga vojib. To'g'rimi? Suvga ojizlik tayammumni vojib qiladi. Suvga ojiz bo'lmasa, tayammum qilib o'qigan namozi namoz bo'lmaydi. Masalan deylik, 200 kishi cho'lda ketyapmiz. Bitta quduq bor. Qo'limizda bitta chelak bor. 10 chelakdan olib bir kishi tahorat qilguncha 200 kishi tahorat qilguncha qolganlarning namozi qazo bo'ladi. Bu joyda masalan nima bo'ldi? Suvga ojizlik yo'q. Suvni olyapmiz. Faqat vaqt chiqib ketyapti. Nima qilamiz desa, vaqt chiqib ketsa ham tahoratlar namoz o'qiysiz. Chunki suvga ojizlik yo'q. Tayammumga ruxsat yo'q. Xuddi shuna qismida. Tushib o'qishlikka ojizlik yo'q. Ojizlik yo'q. Ojizlik tabiiy bo'lishi kerak. Ya'ni kimlardir tomonidan uni sun'iy ravishda ojiz qilib qo'yilgan bo'lsa, u ojizlikka kirmaydi. Masalan, qamalgan odamlarga suv bermayapti. Tayammum qilib namoz o'qish joiz emas. Chunki sun'iy ravishda unga suv berilmayapti. Tabiiy ravishda emas. U tayammum bilan o'qigan namozini chiqqandan keyin qaytadan o'qib oladi. Masalan, shu jihati bor, ya'ni ojizlik tabiiy bo'lishi kerak. Odamlar tomonidan olib qo'yilgan narsaga tayammum qila olmaydi. Xuddi shuning singari mashinada o'tirib o'qishlik yerga tushish imkoniyati bo'lmagan. Masalan, samolyotda ketyapsiz. Tikka turib o'qishlikka sharoit qidirasiz. Yo'qmi? Imkon yo'qmi? O'tirib o'qiyapsiz. Unda javob. Lekin tushib o'qishlikka imkoniyati bor joyda o'tirib o'qisa joiz. Bo'lmaydi. Endi hozir men beradigan savolim ostrikni tushunmagandirman. Shu mashinada ketyapsiz safarga. Endi asr namozini, peshin namozini vaqtida chiqish xavfi bo'lib qoldi-yu. Shofir lekin ibodatdagi odam emas. Shunga men hozir namoz o'qib qolayin birodar. Qon qazoga aylanib qolmasin desa, qanday holatda bo'ladi? Zo'r holatda bo'ladi. Undan so'rab tushunish kerak-da. Masalan, vaqtida harakat qilish kerak, lekin baribir u mashinadagi siz tushib o'qishligingiz to'siqligi shofirga bog'liq qolasiz-da. Siz uni qaytadan o'qiysizmi, mabodo o'tirib o'qisangiz. Agar o'qiyotganda nima o'qiyman deb aytib qo'yishyapti, chiqmasdan. Ha, shunaqa. Nocha qo'shib berasiz, to'xtatiladi. Aqmoni o'g'lari nasabida janozada tarmoqlar o'g'li bo'lgan sahobalardan Abdulloh ibn Ubay ibn Salulning o'g'li Abdulloh bo'lgan. U iltimos qildi. O'g'li ekanda otasi vafot etganligi uchun qolgan odamlarni ichida otasiga nisbatan gap tana bo'lishligidan hijolat qilib o'g'il shu bilan hamma foydasi tegib qolarmikin? İltimos o'qing degan. Deganda payg'ambar aleyhissalom o'qiganlar. In to'ningizni bering, shunga o'rasam degan. Ya'ni bugun mana salafiylarning ko'p masalalari shunga o'xshagan mavzularda ochiladi.
ilmi chuqur emasligi yoki zohiriy ekanligi ularni matnlarni tepasini o'qib olib, mana shu haqiqat deb qolganlarni adashganga chiqarishligi ochiladi. Abdulloh otasining o'lganda jasadiga Rasulullohning to'llarini o'rasam tabarrukan foyda bo'larmikin deb niyat qildi. Payg'ambar alayhissalom inkor qilmaganlar, to'llarini ichib berganlar. O'shanda o'radilar, o'zlari janozani o'qidilar. Lekin to'g'ri oyat tushgan keyin La taqum fihi abada. Ya bu masjid zirar haqida ya'ni o'sha Tavba surasida Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni munofiqni janozasini o'qiganlaridan keyin Alloh taolo uni qaytargan. Munofiqligi aniq bo'lgan, kofirligi aniq bo'lgan odamlarga janoza o'qilmasligi va istig'for haqqiga aytmasligi to'g'risida. Lekin payg'ambarlarning hissalotu vasallam siyosat yuzasidan uni qilganlar. Hikmatlari ko'p yana bu yerda, boshqa qolganlarga ham da'vat bo'lib qolarmikin degan ta'lim bo'lgan. Shu joyda payg'ambar alayhissalotu vasallamning qilgan ishlarini gunoh deyilmaydi hech qachon. Vaholanki payg'ambar alayhissalom qilganlaridan keyin Alloh taolo u ishni qaytardi. Buni ishni qilmang bundan keyin. Alloh qaytargan ish nima bo'lish kerak? Gunoh bo'lish kerak. Payg'ambarga nisbatan bu gunoh deb nomlaymizmi desa, ahli sunna va jamoa bil ittifoq yo'q deydi. Mu'tazilalar payg'ambar ham gunoh qiladi deydi. Shunga o'xshagan oyatlarni zohirini olib. Lekin biz nima deymiz? Payg'ambarlar gunoh qilmaydi. Sagirayi kabira gunoh qilmaydi. Gunohni ta'rifi nima? Gunoh bir inson o'sha Alloh qaytargan ishni qasddan qilsa gunoh bo'ladi. Birinchi ta'rifi shu. Adashib qilsa gunoh bo'lmaydi. Sahvan qilsa, esdan chiqarib qo'yib qildi. Masalan, bombadan uxlab qolgan odam qasddan uxlab qolmaydi. O'zi uxlab qolsa gunoh bo'lmaydi. Unga gunoh yozilmaydi. Turgan zoti o'qiydi. Esdan chiqib qoldi bir odam namoz o'qishlik. Esdan chiqib qolganligi gunoh bo'lmaydi. Nima qilinadi? U esiga tushgan zoti o'qiydi. Endi Qur'oni Karimda Alloh taolo a'udhu billahi minash shaytonir rojim inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allohu ma taqaddama min dhanbika va ma ta'akhkhar. O'shanda dhanbika degan. Qur'onda gunoh lug'atda ketdi. Buni nima deymiz desa, mu'tazilalar ham gunoh mana shu gunoh deyishgan. Lekin biz ahli sunna va jamoa, xosatan Maturidiylar buni gunoh demaymiz. Buni nima deymiz? Ya'ni sizni gunohingizni kechirdi deganining asl ma'nosi sizni gunoh qilmaydigan qilib qo'ydi degan. Gunohga qobiliyati bor odamni gunohdan asradi degan. Liyaghfira laka Allohu ma taqaddama o'tgan umringizda ham Alloh taolo gunoh qilishlikdan asradi sizni. Va ta'akhkhor degani kelajakka ham va'da beryapti-da. Endi ham endi gunoh qilasiz degani emas. Endi ham gunohlardan Alloh taolo sizni asraydi degan. Boshqa bir oyatda vallohu ya'simuka minan nas. Odamlardan Alloh taolo sizni asraydi degan. O'sha ya'simuka kalimasi ismatdan olingan, poklikdan olingan. Odamlar qilishi mumkin bo'lgan gunohlardan qasddan bo'ladigan va odamlarning payg'ambar alayhissalotu vasallamga jismoniy zararlaridan va odamlarning payg'ambar alayhissalotu vasallamga tuhmatlaridan Alloh taolo asrab qo'ydi payg'ambarimizni. Endi hali aytgan hadisimiz payg'ambar alayhissalom har kuni 70 marotaba istig'for aytaman deganlar. Istig'for nimaga aytiladi? Lug'atda gunohga aytiladi. Payg'ambarimiz buni payg'ambar o'laroq aytayaptilar. Payg'ambarga nisbatan gunoh bo'ladi bilsa yo'q. Bunaqa bo'lmaydi. Junayd rahimahullohdan rivoyat bor. O'sha aytadilarki, hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Yaxshi odamlarning ya'ni yaxshiliklari muqarrab, Allohga yaqin bandalarga nisbatan gunoh hisoblanadi. Bu nima degani? Payg'ambar alayhissalotu vasallamga istig'for haqida, gunoh haqida kelgan lug'aviy ma'nodagi gaplar eng afzal amal bilan afzal amal orasidagi
afzaliyeti pas narsanı tallab koyuşlikke nispeten aytilgan. İkkalasi ham savob bo'ladi asl. Payg'ambarlarning istig'forlari eng afzalni topolmaganligi uchun bo'ladi. O'zi afzal topgan bo'ladi. Eng afzal topolmay qolishi mumkin. O'sha 70 marta istig'for nima uchun bo'lgan? Desa ulamolar aytadiki, Payg'ambar alayhissalom har kuni 70 pog'ona ko'tarilganlar. Maqomlari, darajotlari har kuni 70 pog'ona ko'tarilgan. O'sha pastdagi pog'ona uchun istig'for aytganlar. Pastdagi pog'onaga astagfirulloh deb bir maqom ko'tarilib, bunda ham ko'tarilganlardan keyin oldingisiga istig'for aytganlar. Ya'ni u maqom gunoh maqomi emas. Gunoh maqomi emas. O'sha maqomlarning birinchi, ikkinchi pog'onasiga chiqqan odamlar ko'p, ba'zilari. Dunyoda o'zida dovdirab jinni sifat bo'lib shatohat deb o'tib ketib qolgan. Masalan, Mansur Halloj. Birinchi pog'onani ko'rganda yo anal haq deb olgan. O'zini pok, men zo'r odam bo'lib ketdim deb. Buni men bugungi hayotimizda ham misolini aytaman, ha deysiz. Masalan, oramizda 20 yillab namoz o'qib yurgan odamlar bor. Bular o'zini hali ham nima deydi? Hokisob tutadi, ibodatim qabul bo'ldimi deydi, ibodatga lazzati bor, hissi bor, harakati bor. Lekin 20 yildan beri namoz o'qiydi. Hatto 5 vaqt namozga jamoatga keladi. O'zini pok demaydi. Nima deydi? Xatolarim bor deydi, namozdan deydi, najot qidiraman deydi. Lekin 20 yildan beri otarchilik qilib, aroq ichib, harom xarish, nima iflos ish qilsa qilib yurgan odamlar bor. 2 kun namoz o'qib qo'yib, hammaga darsligi. Nimaga 2 kun maqomni ko'rib o'zini tutolmaydi? Xuddi shuni misoli bu, haliga aytganim. O'zining botqoq hayotidan musulmonlarning hayotini ko'rganda, haliga botqoqqa buni solishtirganda juda katta ish qilganman deb o'yladi. Vaholanki 5 kun bo'ldi namoz o'qiganda. Mana shu narsa. Shuning uchun o'zini maqomini odam katta sanamaslik kerak. Har kungi maqomga ko'tarilsa oldingisiga istig'for aytish kerak. Payg'ambarlarga nisbat berilgan gunoh kalimasi demak kinoya. Bizga nisbatan gunoh deyiladi. Payg'ambarlarga nisbatan ikkita afzalning afzalrog'ini topolmay qoldi deyiladi. Chunki ularga vahiy tushib turibdi, Jabroil alayhissalom bilan gaplashib turibdilarmi? U zotlarga afzal, eng afzalni topish lozim bo'ladi. Mundarog'i ta'na qilinadi. Alloh taolo tomonidan bizdan emas. Masalan, Abdulloh ibn Ummu Maktum degan sahoba bo'lganlar, ko'zlari a'mo bo'lgan. Ko'zlari ko'r sahoba. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom Makka mushriklaridan zodagonlar, boylar, Makkaning asosiy jigarporalari eng katta raislarini dinga da'vat qilib turganlar. Shariatga, tavhidga, dinga da'vat qilib turganlarida ular ham biroz moyil bo'lib turdi. Chunki har qanday insonga shar'iy masalalarni sof yetkazsangiz, gapirsangiz, insonning qalbi og'rimaydi. Mushriklik ham og'rimaydi. Faqat uni qabul qilishlikda Alloh hidoyat bergan qabul qiladi. Hidoyat bermagan qabul qilmaydi. Keyin ayniqsa boy odamlarda pul topgan-ku, nazdida o'zi topgan. O'zi topgan, o'zi puldor bo'lgan degan g'urur bor ichida, uni ichida yana nima bo'ladi? Domlalarni ham meniki qilib olish bor. Oldiga o'tqizib olib, savol berib, otarchi bilan gaplashganda gaplashib o'tirgisi keladi. Shuning uchun Alloh taolo boylarga intilishlikni yaxshi kasb, yaxshi xulq emasligini aytgan payg'ambarimizga. Ularga da'vat qilib turganlarida ular biroz moyil bo'lyapti, boylar, zodagonlar. Shunda ko'zi ojiz odam uzoqdan baqirib ketib qoladi. Ya Rasululloh, allamani mimma alkati. Baliq tutyapti o'zim deydi, misol uchun. To'g'rimi? Shunga o'xshagan narsa. Rasulullohga nisbatan o'ylasangiz xato ishi yo'q. Lekin payg'ambarlik maqomi dinni xohlagan odamlarga ta'lim berish. Inkor qilayotgan odamlarga emas.
Başka ayet kerimde Allah Teala aytadı ki وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ Hatta kuzingizni ham ularga qaratmang degan. Kambag'allar bilan suhbat qilib turganlarida, ahli suffa bilan suhbat qilib turganlarida ulardan umid qilish yo'lda tursin, qaravang, qaravang qo'ymanglar. Boyliklari boshida qolsin. Boylarga ahli ilm mutlaqo viqorli turish kerak. Boylarga qo'yib bersangiz, yomon o'ynatish xohlaydi ular. Mana shu vaziyatda payg'ambar alayhisalomning qilayotgan ishlaridan afzali Abdulloh ibn Ummu Maktumga aytish kerak, aytishlari edi. Shuning uchun Alloh taolo ta'na ma'nosida oyat nozil qildi. Abasa va tawalla an ja'ahu al-a'ma. Ko'zi ojiz odam kelganda yuzlarini burishtirib yuz o'girdilar degan ma'noda oyat. Mana shu gunoh emas. Lekin ta'naga sabab bo'ldi. Qani o'sha afzaliyati bunga aytishdi. Munofiqlardan bir odam keldi. Nomi harmalamadi, islomiyatni. Keyin sahoba bo'lgan bu odam kelib payg'ambar alayhissalomga aytganki, kunduzi bilan qorong'ining o'rtasi aniq ochildi. Ya'ni u bizni o'zbek tilimizga tarjima qilganda men haqiqatni bildim. G'irt munofiq bo'lgan iymonga kelgan. Payg'ambarimiz alayhissalomni oldilariga kelib e'tirof qilgan. Payg'ambar alayhissalom uning e'tirofini qabul qilganlar va oxirida o'sha odam aytganki, "Meni munofiqlardan jamoam bor" degan. Har kuni yig'ilib olib o'tiramiz. Ularni ham olib kelaymi? Olib kelaymi ularni deganda payg'ambarimiz yo'q degan. O'zi xohlab kelmagan odamga bu dinda joy yo'q degan. O'zi xohlab kelish kerak. Kimdir uni majburlab olib kelsa, maqsad ham hosil bo'lmaydi. Dinga kimnidir majburlab yetalab olib kelsangiz, dastlab odam qiziqib keyin o'rganib ketar, bu yaxshi afzal, lekin u majburlik bilan kelsa ichkarida josus bo'ladi xolos. Ya'ni musulmonlarning jamiyatiga zarar beradigan odam bo'ladi xolos. Xuddi shunsinga dinni samimiy qalb bilan, sof niyat bilan o'rganish kerak. Shunda Alloh taolo uni ochadi. Demak, payg'ambarlarda o'sha hodisani misol keltirishadi ulamolar, gunoh bo'lmaydi. Shuni yaxshi e'tiqod sifatida o'rnatib olishimiz kerak. Nima uchun payg'ambarda gunoh bo'lmasligi boshqa oyatlarning hukmini yuzaga chiqaradi. Alloh taolo nima dedi? "Va ataakumur rasulu fakhuduhu. Va ataakumur rasulu fakhuduhu." Payg'ambar sizlarga nimani keltirsa olinglar dedi. "Va ma nahakum anhu fantahu." Nimadan qaytarsa qaytinglar dedi. Demak, payg'ambarlarda gunoh bor edi degan e'tiqod bo'lsa, payg'ambarlar gunohni olib kelsa olish kerak bo'lib qoladi. Payg'ambarlarda gunoh yo'q. Xosatan bizni payg'ambarimizda gunoh sag'irasi ham yo'q. Kichkina gunoh ham yo'q. Bu e'tiqodiy masala. Nechi bo'ldi soatimiz? Haligi bomdod namozini turba o'qiydi deganingiz, agar kun chiqayotgan payt bo'lsa, chay sabr qilmadi. Ha, kun chiqayotgan bo'lsa, ham sabr qilmadi. Nayda. Yalin masalan. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين امين نستغيث اصلح لنا شؤوننا كلها امين ادنا الى انفسنا طرفه عين امين اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها آمين وليها ومولاها آمين صلى الله على سيدنا ونبينا محمد آمين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمة الله رحمة الله حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي